Hurmatli do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun Xurmo jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa, ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Xurmo jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Kotib AI neyro tarmoqlardan foydalangan holda audio va video kontentni transkripsiyalovchi ko'p funksiyali yangi xizmat. Ushbu mitti robot sichqoncha labirintni atigi 6 soniyada tugatishi mumkin. Har yili dunyoning turli burchaklarida odamlar eng qadimgi robototexnika musobaqasida qatnashadilar. Maqsad oddiy: labirintni iloji boricha tezroq yakunlash. Ikkinchi o'rinni egallagan ishtirokchi 20 millisekundga yutqazdi. Biroq raqobat tobora keskinlashmoqda. Kimdir mening dizaynimni ko'rib, "Sen aqldan ozibsan" dedi. Nega bu qadar kuchli hayajon? Bunda nima muhim? Or-nomusmi? Sharaf? Bu video homiysi OnShape. 1952-yilda matematik Claude Shannon labirintni yecha oladigan Theseus nomli elektron sichqonchani yaratdi. Sichqonni aqlli qilish sirlari labirintning o'ziga o'rnatilgan telefon relesi kalitlaridan yasalgan kompyuterda yashiringan edi. Sichqoncha aslida g'ildiraklardagi oddiy magnit bo'lib, rele kalitlarining holati bilan boshqariladigan elektromagnitga ergashardi. U hozir sinov va xato usulidan foydalanib labirintni o'rganmoqda. To'g'ri yo'lni topgach, ma'lumotlarni xotirasiga yozib boradi. Keyinchalik uni labirintning allaqachon o'rganilgan istalgan qismiga qo'ysam, birorta ham noto'g'ri burilish qilmay, so'nggi manzilga yetib bora oladi. Theseusni ko'pincha mashinali o'rganishning ilk namunalaridan biri sifatida tilga oladilar. Yaqinda Google rahbarlaridan biri u butun sun'iy intellekt sohasiga ilhom berganini ta'kidladi. 25 yildan so'ng Elektr va elektronika muhandislari instituti muharrirlari elektron sichqonlar yoki eshitilganlaridek Lemos elektronika uchun tanlov haqida xabar topishdi. Ular hayajonga tushishdi. Bular Theseusning vorislarimi-di? Ammo tarjimada nimadir noto'g'ri tushunilganda, bu sichqonlar aqlli xatti-harakatlarga qodir robotlar emas, balki shunchaki qutilardagi batareyalar edi. Biroq bu anglashilmovchilik ularning yodida qoldi va nega o'sha musobaqani o'zimiz o'tkaza olmaymiz degan fikrga kelishdi. 1977-yilda EA'ning ajoyib mikrosichqoncha labirinti tanlovi e'loni 6000 dan ortiq arizani jalb qildi, ammo muvaffaqiyatli ishtirokchilar soni tez orada keskin kamaydi. Oxir-oqibat 1979-yilda atigi 15 nafar ishtirokchi finalga chiqdi. Ammo shu paytga kelib, tanlov butun mamlakat bo'ylab kechki yangiliklarda namoyish etish uchun yetarlicha jamoatchilik e'tiborini tortgandi. Xuddi musobaqaga tulki bo'lgan mish-mish kabi mikrosichqon butun dunyo bo'ylab tarqala boshladi. The Micro Mouse? Hatto eng yaxshi 2 yoki 3 ta ishtirokchining ham sichqonchilarini sozlashga urinayotganini ko'rishingiz mumkin. Ular asabiylashganidan tugmalarni zo'rg'a topa olishadi. Bu nima bo'lishidan qat'iy nazar ot poygasi, avtomobil poygasi yoki sichqon poygasi bo'ladimi? Agar sizda ozgina raqobatchilik hissi bo'lsa, albatta g'alaba qozonishni xohlaysiz, to'g'rimi? Xuddi haqiqiy sichqon kabi mikrosichqon ham to'liq mustaqil bo'lish kerak. Internet aloqasi, GPS yoki masofadan boshqarish pulti bo'lmasligi, tiqilib qolganida uni tortib yordam berish mumkin emasligi muhim. U o'zining barcha hisoblash qurilmalari, motorlari, sensorlari va quvvat manbaini 25 sm dan oshmaydigan ramkaga joylashtirishi kerak. Sichqonchaning balandligiga cheklov yo'q, ammo qoidalarga ko'ra ko'tarilish, uchish yoki sakrashning har qanday shakliga ruxsat berilmaydi. Demak, masalan, raketa harakati bu yerda hech qachon o'tmaydi.
Labirintning o'zi har tomoni taxminan 3 metrlik kvadrat shaklda bo'lib, devorlar bilan ko'ndalangiga atigi 18 santimetrlik yo'laklarga bo'lingan. 2009-yilda esa yarim o'lchamli mikrosichqon toifasi joriy etildi. Bunda sichqonlarning har tomoni 12,5 santimetrdan kichik, yo'laklar esa atigi 9 santimetr kenglikda. Labirintning yakuniy tuzilishi faqat har bir musobaqa boshida e'lon qilinadi. Shundan so'ng ishtirokchilarga sichqonlaridagi dasturni o'zgartirishga ruxsat berilmaydi. 小峰さんがおっしゃっていた宇宙人枠とはこのことか。上位争いは苛烈です。7秒65、7秒65。Uchta yirik musobaqa, Yaponiya, Tayvan va AQShning APS musobaqalari odatda sichqonlarning labirintda bo'lish vaqtini 7 yoki 10 daqiqa bilan cheklaydi va sichqonlarga faqat boshidan to maqsadgacha 5 marta yurishga ruxsat beradi. Agar ko'p vaqtingizni qidirishga sarflasangiz, bu jarima hisoblanadi. Mantiqli. Ko'pchilik mikrosichqonlarning strategiyasi birinchi yurishda labirintni sichqonli bilan o'rganish va manzilga yetishning eng samarali yo'lini izlash. Ayni paytda ortiqcha vaqt sarflamaslikdir. So'ngra qolgan urinishlarini aniqlangan yo'l bo'ylab iloji boricha tezroq yurish uchun sarflaydi. Labirintni yechish oddiy tuyulishi mumkin, biroq shuni unutmaslik kerakki, faqat bir nechta infraqizil sensorlar bilan labirint ichidagi ko'rinish biz yuqoridan ko'rganimizdan ancha cheklangan. Shunga qaramay, labirintni ko'zni yumgan holda ham yechish mumkin. Bir qo'lingizni devor bo'ylab yurgizib borsangiz, oxir-oqibat ko'pchilik oddiy labirintlarning oxiriga yetib borasiz. Dastlabki mikrosichqon ishtirokchilari ham aynan shuni tushunib yetishgan. Oddiy devorga ergashuvchi sichqoncha birinchi musobaqada g'olib bo'lganidan so'ng labirint markazini chetroqqa ko'chirishdi va erkin turuvchi devorlar qo'shildi. Bu esa oddiy devorga ergashuvchi sichqonchani abadiy izlanishga mahkum etardi. Keyingi g'oyangiz labirint bo'ylab yugurib, yo'ldagi har bir ayrilishni belgilab chiqish bo'lishi mumkin. Boshi berk ko'chaga yoki aylanaga duch kelganingizda oxirgi chorrahaga qaytib, boshqa yo'lni sinab ko'rasiz. Agar oxirgi chapga burilish hech qayerga olib bormasa, o'sha chorrahaga qaytib o'ngga yurasiz. Bu strategiyani o'jar mikrosichqon ishlatishi mumkin deb tasavvur qilsa bo'ladi. U labirintga iloji boricha chuqurroq kirib boradi va faqat boshqa yo'l qolmagandagina orqaga qaytadi. Chuqurlik bo'yicha qidirish deb ataluvchi bu strategiya oxir-oqibat mikrosichqonni maqsadga yetkazadi. Muammo shundaki, bu eng qisqa yo'l bo'lmasligi mumkin. Chunki sichqoncha faqat majbur bo'lgandagina orqaga qaytadi va qisqaroq yo'lni o'tkazib yuborgan bo'lishi mumkin. Bu qidiruv algoritmining ukasi. Kenglik bo'yicha birinchi qidirish esa eng qisqa yo'lni topadi. Bu usulda sichqoncha kesishmaning bir tarmog'i bo'ylab keyingisiga yetguncha yuguradi. So'ngra kesishmalarning keyingi qatlamiga o'tishdan oldin o'tkazib yuborgan yo'lni tekshirish uchun orqaga qaytadi. Shunday qilib, sichqoncha duch kelgan har bir variantni tekshiradi, ammo bunday orqaga qaytishlari yo'llarini ko'p marta takrorlashga olib keladi. Bu paytda hatto butun labirintni qidirish ham ko'pincha kamroq vaqt oladi. Xo'sh, nega shunday qilmaslik kerak? Sinchkov sichqoncha labirintning barcha 256 katakchasini qidirib, har bir burilish va burchakni tekshirib, eng qisqa yo'lni aniq topishi mumkin edi. Lekin bunchalik sinchiklab qidirishning ham hojati yo'q. Buning o'rniga eng mashhur mikrosichqon strategiyasi bu usullarning barchasidan farq qiladi. Bu suv toshqini deb nomlanuvchi qidiruv algoritmi. Bu sichqonchaning rejasi labirint bo'ylab optimistik sayohatlarni amalga oshirishdir. Shunchalik optimistki, birinchi sayohatida uning labirint xaritasida umuman devorlar bo'lmaydi. U shunchaki maqsadga eng qisqa yo'lni chizib, yo'lga tushadi. Optimistik rejasi xaritada bo'lmagan devorga duch kelganda uni belgilab qo'yadi va maqsadga erishishning yangi eng qisqa yo'lini hisoblaydi. Yurish, yangilash, yana yurish, yana yangilash, doim maqsad sari intilish. Algoritm qopqog'i ostida mikrosichqon o'z xaritasida labirintdagi har bir kartochkadan maqsadgacha bo'lgan masofani belgilaydi. Optimistik harakat qilish uchun sichqoncha 0 gacha kamayib boruvchi raqamlar izidan boradi. Har safar devorga duch kelganida yangi eng qisqa masofani aks ettirish uchun xaritadagi raqamlarni yangilaydi. Eng kam qarshilikka uchrash ehtimoli bo'lgan sonli yo'lni kuzatish strategiyasi suv toshqini algoritmiga nom bergan. Jarayon labirintni suv bilan to'ldirish va oqim asosida qiymatlarni yangilashga o'xshaydi. Sichqoncha maqsadga yetgach, bosib o'tgan yo'lni umumlashtirib, labirintga yechim topadi. Biroq u orqaga qarab bosib o'tishi mumkin bo'lgan yanada qisqaroq noma'lum yo'lni tasavvur qilish mumkin. Sichqon hali eng qisqa yo'lni topganidan qoniqmagan bo'lishi mumkin. Ushbu algoritm birinchi urinishda eng yaxshi yo'lni topishga kafolat bermasa-da, u mikrosichqon keyingi yurishni boshlash uchun boshlanish nuqtasiga qaytishi kerakligidan foydalanadi. Shunday qilib, agar sichqoncha qaytishni yangi sayohat deb hisoblasa, u labirintni qidirish uchun qaytish yo'lidan foydalanishi mumkin.
Bu ikki urinish orasida ikkalasi ham boshdan oxirigacha eng qisqa yo'lni topishga mo'ljallangan. Sichqonning buni aniqlashi va samarali bajarishi ko'pincha labirintning ahamiyatsiz qismlariga umuman teginmasligi ehtimoli juda yuqori. Suv toshqini usuli mikrosichqonlar uchun labirint orqali eng qisqa yo'lni topishning ham aqlli ham amaliy usulini taqdim etadi. Eng qisqa yo'lni topish uchun aniq strategiya paydo bo'lgach va uni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan mikrokontrollerlar va sensorlar ommalashgach, ba'zi odamlar mikrosichqon o'z ahamiyatini yo'qotganiga ishonishdi. EAA jurnalida chop etilgan maqolada aytilganidek, 1980-yillarning oxirida mikrosichqonlar musobaqasi hayoti so'ngiga yetmoqda. Masala hal qilindi va yangi qiziqarli vazifalarni keltirib chiqarmadi. 2017-yilga butun Yaponiya mikrosichqon musobaqasida bronza va kumush medalni qo'lga kiritgan sichqonlar maqsadga eng qisqa yo'lni topdilar. Va buni amalga oshirgach, ular 7.4 soniyada yugurib o'tishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo Masakazu Utsunomiyaning g'olib sichqoni qizil kometa butunlay boshqacha yo'l tutdi. Bu maqsadga eltuvchi eng qisqa yo'l. Hamma shu yo'ldan borgan. Bu esa qizil kometa bosib o'tgan yo'l. U to'liq 5,5 metrga uzunroq. Chunki mikrosichqon aslida eng qisqa yo'lni emas, eng tezkor yo'lni qidiradi. Qizil kometaning qidiruv algoritmi bu yo'lda sekinlashtiruvchi burilishlar kamroq ekanligini aniqladi. Demak, yo'l uzunroq bo'lsa ham tezroq bo'lishi mumkin edi. Shunday qilib u tavakkal qildi. U 131 millisekundga g'alaba qozondi. Musobaqalardagi turli yo'nalishlar hozirda keng tarqalgan va hatto sirli algoritm yoki jismoniy labirintning g'ayrioddiyligi tufayli maqsadga erishish hamon qiyin bo'lib qolmoqda. Burchak bu biroz. Mikrosichqonlar har doim ham kutilganidek harakat qilmaydi. なんですが、実はこのマウスなぜか走行中に止まってフラッシュ書き込むときにフリーズするっていうバグを抱えていまして今4分ぐらい走ってたので、それ起きたら僕はもう倒れてました。 Mikrosichqon hali hal qilinmagan, chunki bu nafaqat dasturiy ta'minot yoki apparat muammosi, balki ikkalasining uyg'unligidir. Bu robototexnika masalasi. Qizil kometa yaxshiroq qidiruv algoritmiga ega bo'lgani yoki kuchliroq motorlari bo'lgani uchun g'alaba qozonmadi. Uning aqlliligi sichqonning miyasi va tanasi bir-biriga qanday ta'sir qilishidan kelib chiqqan. Demak, labirintni yechish muammo emas ekan, bu hech qachon muammo bo'lmagan, to'g'rimi? Aslida bu navigatsiya va tez yurish haqida. Har yili robotlar kichrayadi, tezlashadi, yengillashadi. Innovatsiyalar hali yetarlicha. Yaponiyada bir guruh fidoyilar chorak o'lchamli mikrosichqon yasash bilan shug'ullanishmoqda. U 1 tanga o'lchamida bo'ladi, menimcha. チューブのマックス Deyarli 50 yildan beri mikrosichqon har qachongidan ham katta miqyosga ega. 早い。これよりも早く残ってるのか？ゴールです。10秒149。10秒149。 Ilgari musobaqalar bir qarashda hal bo'lgandek ko'rinardi. Balandlikka sakrash 1896-yildan beri olimpiya sport turi bo'lib, raqiblar o'nlab yillar davomida qaychi, g'arbiy rol va straddle kabi usullardan foydalanib, o'zlarining sakrashlarini takomillashtirib bordilar. Ammo natijalar tobora kamayib bordi. Ammo ko'pikli to'shak musobaqada standartga aylangandan so'ng Dick Fosbury 1968-yilda plankadan orqaga sakrash bo'yicha birinchi olimpiyachi bo'lib, bu sport turini butunlay o'zgartirdi. Hozir deyarli har bir balandlikka sakrovchi Fosbury floppy deb nomlanuvchi usulni qo'llaydi. Agar mikrosichqon 1980-yillarda haqiqatan ham to'xtagan edi, musobaqa o'zining Fosbury floplarini, ya'ni mikrosichqonlarning ishlash uslubini butunlay o'zgartirib yuborgan ikkita innovatsiyani qo'ldan boy bergan bo'lardi.
Axir ishtirokchilar o'zlari tasavvur qila oladigan har qanday yangilanishni qo'llashlari mumkin bo'lgan musobaqada ko'p narsa o'zgarishi mumkin. Birinchi Fosbury Flop mikrosichqondagi eng dastlabki innovatsiyalardan biri bo'lib, texnologiya bilan hech qanday aloqasi yo'q edi. Bu shunchaki qutidan tashqarida fikrlash, aniqrog'i qutini kesib o'tish usuli edi. Ilgari har bir sichqon burchakni shunday aylanardi, ammo sichqoncha Mitty 3 hammasini o'zgartirdi. Shunday qilib Mitty Mouse birinchi marta diagonallarni joriy etdi. Bu kutganimizdan ham yaxshiroq g'oya bo'lib chiqdi. Qiziqarliligi tufayli labirint dizaynerlari endi ko'pincha labirintlarga diagonallarni qo'shishadi. Shuning uchun ba'zan diagonallar umuman uchramaydigan labirintga duch kelishingiz mumkin, lekin ko'p hollarda bu foydali bo'ladi, albatta. Diagonallarni amalga oshirish uchun sichqonchaning shassisini 11 sm dan kamroq kenglikka, yarim o'lchamlik mikrosichqon uchun esa atigi 5 sm ga qisqartirish kerak edi. Sichqonchaning sensorlari va dasturiy ta'minoti ham o'zgartirish lozim edi. Parallel devorlar orasida yurganda faqat chap va o'ng infraqizil ko'rsatkichlar orasidagi masofani bir xil saqlash kifoya qilardi. Ammo diagonal butunlay yangi algoritmni talab qilardi. Bu algoritm sichqonchani go'yo ko'zi bog'langandek boshqarishi kerak edi. Odatda devor yonidan yoki shunga o'xshash joydan o'tayotganda ko'p hollarda devorni doimo ko'rish mumkin. Bu o'zingizni yo'naltirishga va yo'ldan chiqib ketayotganingizni bilishga yordam beradi. Ammo diagonal vaziyatda faqat devorlarning sizga qarab kelayotganini ko'rasiz. Agar yo'nalishdan ozgina chetga chiqsangiz, burchakka ilinib qolish devorga ishqalanishdan ko'ra xavfliroq bo'ladi. Diagonallar hozirgi kunda ham musobaqalarda halokatlarning asosiy sabablaridan biri hisoblanadi. Biroq buning evaziga burilishlarning egri-bugri yo'li bitta tor, to'g'ri yo'lga aylanadi. Qoyil! Bugungi kunda deyarli har bir raqobatbardosh mikrosichqon bu xatarni qabul qilishga tayyor. Diagonalarni kesish yanada ko'proq g'oyalar uchun imkoniyat yaratadi. Taxminan shu davrda sichqonlar burilish uchun ham shunga o'xshash strategiyalarni qo'llay boshlashdi. To'xtab 2 marta o'ngga burilish o'rniga sichqoncha 1 marta u shakldagi harakatda aylanib chiqishi mumkin edi. Diagonalar imkoniyati qo'shilgach, mumkin bo'lgan burilishlarning umumiy soni eksponensial tarzda ko'paydi. Labirint endi shunchaki to'rtburchak yo'laklardan iborat emas edi. Ko'proq variantlarni o'ylab ko'rish kerak bo'lgani sababli eng yaxshi yo'lni aniqlash har qachongidan ham murakkablashdi. Ammo natija ajoyib bo'ldi. Ilgari to'xtash va harakatlanishlar ketma-ketligi bo'lgan narsa endi yagona ravon ilon izi kabi harakatga aylandi. Mikrosichqonlarning labirintni tasavvur qilishi va unda harakatlanishi butunlay o'zgardi. Mavjud texnologiyalar ham yillar davomida takomillashib bordi. Devorlarni aniqlash uchun ishlatiladigan baland va noqulay qo'llar sichqoncha bortidagi kichikroq infraqizil sensorlar to'plami bilan almashtirildi. Aniqadam motorlari o'rniga uzluksiz o'zgarmas tok motorlari va koderlar qo'llanila boshlandi. O'zgarmas tok motorlari kamroq hajm va og'irlik evaziga ko'proq quvvat beradi. Shuning uchun biz bunga qiziqib qoldik. Demak, sizda to'g'ri moslama bo'lishi kerak. Motorning to'g'ri ishlashini ta'minlash uchun uni teskari aloqa olishingiz kerak bo'ladi. Giroskoplar yo'nalishni aniqlashning qo'shimcha imkoniyatini berdi. Bu xuddi yoningizda kompas bor degani. Ular aslida mobil telefonlar tufayli paydo bo'ldi. Shunday qilib, texnologiya odamlarga ilgari mavjud bo'lmagan imkoniyatlarni taqdim etadi. Barcha burilishlar g'ildiraklardagi impulslarni sanash o'rniga giro asosida amalga oshiriladi, chunki bu ancha ishonchliroq bo'ladi. Ammo barcha mexanik takomillashtirishlarga qaramay, mikrosichqonlar uchun eng katta jismoniy muammo 10 yillar davomida hal qilinmadi. Deyarli har bir ishtirokchining qo'lida skoch o'ramini ko'rasiz. Buni bilganingizdan so'ng uni hamma joyda payqaysiz. Bu skoch ta'mirlash yoki tushib ketgan qismlarini qayta ulash uchun emas, u raundlar orasida g'ildiraklardan chang zarralarini tozalash uchun ishlatiladi. Bu robotlar shunchalik tez va aniq ishlayaptiki, ishqalanishdagi ozgina o'zgarish ham yugurishni barbod qilishi mumkin. Agar tez haydab burilmoqchi bo'lsangiz, burilishni tezlashtirish uchun markazga intilma kuch kerak bo'ladi. Qanchalik tez harakatlansangiz, yo'lda qolish uchun shunchalik ko'p kuch kerak bo'ladi. Tekis yo'lda aylanayotgan avtomobil uchun yagona markazga intilma kuch ishqalanish kuchi bo'lib, u 2 omil bilan aniqlanadi. Avtomobil og'irligini ko'rayotgan yo'l yoki normal kuch hamda shina va yo'l qoplamasi orasidagi chegaradagi ishqalanishning statik koeffitsiyenti. Shuning uchun poyga yo'llarida burilishlar qiyin bo'ladi. Katta burchaklar avtomobillarning kamroq ishqalanish bilan burilishiga yordam beradi, chunki normal kuchning bir qismi endi kerakli markazga intilma kuchga hissa qo'shadi. Agar qiya burilish yetarlicha tik bo'lsa, avtomobillar hech qanday ishqalanishsiz burilishni amalga oshirishi mumkin. Normal kuchning ichki tashkil etuvchisining o'zi yo'lda qolishi uchun zarur bo'lgan markazga intilma kuchni ta'minlash uchun yetarli. Micromaze ham bundan mustasno emas va ularda yordam beruvchi qiya burilishlar yo'q. Ular tobora tezlashib borar ekan. 2000-yillarning boshlariga kelib ularning cheklovchi omili endi tezlik emas, balki bu tezlikni boshqarish edi.
Ular og'irlik markazini pastga tushirishlari va devorga urilib ketmaslik yo ag'darilib ketmaslik uchun burilish paytida sekinlashishlari kerak edi. Ammo poyga mashinalaridan farqli o'laroq, qoidalarda mikrosichqon ishtirokchilarini butunlay yangi mexanizmni ishlab chiqish orqali bu muammoni hal qilishdan to'xtatadigan hech narsa yo'q edi. Mikrosichqonning ikkinchi Fosbury yangiligi Mokomo 08 sichqonchasi uni birinchi marta musobaqada qo'llaganida deyarli hiyla deb hisoblangan. Siz buni videoda ko'rishga urinishingiz mumkin, lekin ko'rmaysiz. Aksincha, buni eshitasiz. Bu sichqoncha dvigatellarni emas, balki parrakni aylantiryapti. Devorlar ustidan uchib o'tish qoidalarga zid bo'lsa-da, sichqonchaning sirpanib ketmasligi uchun o'zini yerga tortib turishiga qarshi qoida yo'q. Dave Watson sichqonchaga ventilyator o'rnatgan men ko'rgan birinchi odam edi. Lekin u kanalsimon ventilyator ishlatgan va menimcha u ko'proq reaksiya kuchiga e'tibor qaratgan, ya'ni jismni pastga itargan. Uning atrofida o'ramasi bor edi. Bunday deganim uchun uzr, lekin bu unchalik samarali emasdi. Bunda asosiy g'oya iloji boricha kamroq havo kiritish. Chang yutgichdagiga o'xshab uni to'sib qo'yganingizda dvigatel yuksizlanadi va tezlashadi. Shuning uchun tok pasayadi. Lekin agar ko'p havo kirsa, tok juda yuqori bo'ladi. Bular shunchaki kvadrokopter dvigatellari. Mikrosichqon miqyosida ko'pincha qo'l dronlari qismlaridan yasalgan vakuum ventilyator sichqonchaning og'irligidan 5 barobar ko'p bo'lgan pastga yo'nalgan kuchni hosil qilish uchun yetarli. Qoyil, yaxshi. Bu juda ta'sirli. Xo'sh, aslida sichqonchaning og'irligi qancha? Taxminan 130 gramm. Agar quloq solsangiz, bilmadim, mikrofoningizdan eshitilarmikin, lekin eshityapman. Motor sekinlashib yuklanayotganini eshitishingiz mumkin. Shuncha ishqalanish kuchi bilan mikrosichqon bugungi kunda 6 G ga yaqin markazga intilma tezlanish bilan burchaklarini aylana oladi. Bu Formula 1 avtomobillari bilan bir xil. Deyarli hamma ventilyatorlarni o'rnatgandan so'ng qo'shimcha boshqaruv mikromays quruvchilariga tezlik chegarasini oshirish imkonini beradi. Agar ruxsat berilsa, u Tesla Roadsterdan ham ko'proq tezlashadi, lekin uzoq masofaga emas. Ular soniyasiga 7 metr tezlikda yurishi mumkin. Bu ko'pchilik odamlar yugura oladigan tezlikdan tezroq. Zamonaviy mikrosichqonda standart bo'lgan har bir xususiyat bir paytlar tajriba bo'lgan va keyingi Fosbury yangiligi ham uzoq emas. Butun Yaponiya musobaqasida g'olib chiqqan birinchi 4 g'ildirakli sichqoncha 1988-yilda shunday qilgan, ammo 4 g'ildirakli sichqonchalar odatiy holga aylangunga qadar g'olib sichqonchaning o'sishi va qismlarini yo'qotishi uchun yana 22 yil kerak bo'lgan. Mikrosichqonlar hali ham 6 va 8 g'ildirakli dizaynlar, har tomonga harakatlanish va hatto kompyuter ko'rish ustida tajriba o'tkazayotgan bir paytda keyingi paradigma o'zgarishi qanday bo'lishini kim biladi deysiz. Labirintdagi vaqtingiz aslida faqat boshlang'ich maydonchadan chiqqaningizdan so'ng hisoblanadi. Shuning uchun u bu vaqt uchun jazolanmaydi. Ammo agar mikrosichqon bilan shug'ullanishni boshlashni istasangiz, g'ildiraklar soni, vakuum ventilyatorlar yoki hatto diagramlar haqida tashvishlanishingiz shart emas. Bu mening fikrimcha robototexnika, muhandislik va dasturlash uchun zarur bo'lgan barcha asosiy sohalarning mukammal uyg'unlashuvidir. Barchasi o'rnatilgan tizimlar bilan birgalikda uyingizda bajarishingiz mumkin bo'lgan qulay to'plamga jamlangan va uni boshqarish uchun laboratoriya talab etilmaydi. Siz qiziqish bilan kelasiz, keyin esa men buni uddalay olaman, bu unchalik qiyin emas ekan deb o'ylaysiz. Shundan so'ng aslida tuzoqqa tushgandek bo'lasiz. Agar bu sizni o'ziga jalb etsa, katta bir sayohatga aylanadi. いや時間は問題じゃないんだ。さあトコンマ頼む行ってくれ。すごいです。Aslida mikrosichqon shunchaki labirintni yechishga urinayotgan sichqoncha. Garchi 50 yilga yaqin vaqt o'tgan bo'lsa-da, bu oddiy masala shuni eslatadiki, aslida oddiy masalaning o'zi yo'q. Micromouse is here and now. Take a chance and start creating. Micromouse will show you how.
Agar o'z mikrosichqoningizni yaratmoqchi bo'lsangiz, ehtimol ushbu videoning homiysi bo'lgan OneShape kabi uchida SAT dasturi yordamida qismlarini loyihalashingiz kerak bo'ladi. OneShape bu korxonalar uchun mo'ljallangan zamonaviy SAT plus PDM tizimi bo'lib, ishlab chiqaruvchilar va havaskorlar uchun mutlaqo bepul. Har qanday jiddiy apparat mahsuloti real hayotda muvaffaqiyatli yaratilish uchun aniq loyihaga muhtoj. Xoh bu mikrosichqon modeli bo'lsin, xoh V2 dvigatelining professional modeli. Binolarga o'rnatiladigan an'anaviy SAT dasturlardan farqli o'laroq OneShape butunlay bulutda yaratilgan bo'lib, bu muhandislik va dizayn jamoalariga ilgari hech qachon bo'lmaganidek hamkorlik qilish imkonini beradi. OneShape Google Docs kabi bir nechta foydalanuvchilar bilan bir xil loyiha ustida real vaqt rejimida ishlash imkonini beradi. Bu katta hajmdagi fayllarni elektron pochta orqali u yoqdan bu yoqqa yuborish va V2 yoki V22 bo'lsin, kimda eng so'nggi versiya borligini kuzatish zaruratini butunlay bartaraf etadi. OneShape bilan dasturiy ta'minotni ishlab chiqishda keng tarqalgan Agile metodologiyalari endi kompaniyalarga yaxshiroq mahsulotlarni tezroq yaratish imkonini berish uchun apparat ishlab chiqarishda qo'llanilmoqda. OneShape nafaqat korxonalar uchun, balki ochiq kodli loyihalar yoki shunchaki do'stlaringiz bilan loyihalar ustida ishlash uchun ham juda qulay. Yana bir bor ta'kidlayman, ilova havaskorlar uchun mutlaqo bepul. Shuning uchun uni onshape.pro Veritasium saytida o'zingiz xohlagancha sinab ko'rishingiz mumkin. OneShape ilovasini qayerga bormang, o'zingiz bilan olib yurishingiz mumkin. Uni ishga tushirish uchun kuchli kompyuter yoki ma'lum bir operatsion tizim kerak emas. Mac yoki PC da bo'lishingizdan qat'iy nazar, hatto telefoningizda ham OneShape'dan bemalol foydalanishingiz mumkin. Shunday qilib sinab ko'rish uchun onshape.pro Veritasium saytida bepul ro'yxatdan o'ting. Ushbu videoga homiylik qilgan uchun OneShape'ga minnatdorchilik bildiraman va tomosha qilganingiz uchun sizga rahmat aytaman. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta, qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.